الشوق يبقى في Uzr ya Rasululloh. Sizni hayotingizni juda ko'p qismidan bexabar bo'lgan bo'lsak, uzr. Hammasini o'rganib chiqishligimiz albatta mahol. Ammo biz harakat qilyapmiz, izlanyapmiz, o'qiyapmiz, o'rganyapmiz. Agar biz sizni sunnatingizni tatbiq qilishlikda noqislik qilayotgan bo'lsak, uzr ya Rasululloh. Bu sunnatga bo'lgan beparvoligimizdan emas. Allohga qasamki, biz aniq bilamiz, hamma yaxshiliklar sunnatga ergashishlikda. Sunnat rahmat bilan to'lib toshganini yaxshi bilamiz. Siz buyurgan narsaga amal qilishlikka, toqatimiz yetganicha amal qilishlikka va'da beramiz. Va o'zimiz, oilalarimiz, farzandlarimiz, yaqinlarimizga mana shu hikmatni yetkazishlikka, ularga mana shu narsani odatlantirishlikka va'da beramiz. Agar yo Rasululloh sizni biror bir hadisingiz aytilmagan yoki sizni hayotingizdan bir narsa gapirilmagan kunimiz o'tsa, biror kunimiz sizdan uzr so'raymiz. Albatta bu narsa birodarlar, mol va dunyoyimiz siz bilan bizni chalg'itib qo'yganligidan. Allohga qasam bu nifoq yoki kufr sababli emas. Faqatgina noqislik sababli. Allohga qasam, yo Rasululloh, bizni qalblarimiz sizga bo'lgan muhabbat bilan to'lib toshgan. Siz bosgan tuproqni yaxshi ko'ramiz. Siz yashagan shaharni yaxshi ko'ramiz. Siz o'zingizga maskan tutgan yurtni yaxshi ko'ramiz. Sizdan ajralishlikka sabr qila olmaymiz ya Rasululloh. Havzi Kavsar oldida siz bilan uchrashlikdan umidimiz bor. Ummatingizdan bo'lgan ayrim kishilar siz haqingizda ilmsizligi sababli siz haqingizda yomon gumonlarga borgan bo'lsa, uzr. Ularning bu johilligi faqat shariatni bilmaganligidan, dinidan bexabarligidan. Biz bilamiz, sizni halimligingiz bunday ummatingizni johilligidan ulug'roq. Faqatgina ularda tarbiyasi noto'g'ri bo'lganligi uchun shunday gumon qilishyapti. Ular faqatgina manhaji noto'g'ri bo'lganligi uchun, g'arb ketidan qo'yayotganligi uchun va ularda malaklarning fitnalariga uchraganligi uchungina siz haqingizda noto'g'ri gumonga borishyapti. Kim saodatli-yu, kim baxtsiz? Kim hovuz oldida siz tomonidan kutib olinadi-yu, kim haydaladi? Ana shu kunda bilib olishadi. وهو يدري بأنك في الوراء